Toshkentda terrorchilik tashkiloti a'zolari qo'lga olindi. Bo'stonliqda metan zapravka yonib ketgani bo'yicha izoh berildi. O'zgidromet navbatdagi shoshilinch axborotni e'lon qildi. O'zbekistonda yuz bergan blackout tugadi. O'zbekistonning qator viloyatlarida gaz zapravkalar faoliyatiga yana ruxsat berildi. Faqatgina 4 ta hududdan tashqari. Shahram G'iyosov bokschilik faoliyatini tugatgan Shohjahon Ergashevga murojaat qildi. O'zgidromet navbatdagi shoshilinch axborotni e'lon qildi. Unga ko'ra, joriy yilning 27-yanvar kuni Turkmaniston hududidan iliq havo kirib keladi. Harorat va atmosfera bosimining nisbatan gradientlari vujudga keladi. Buning hisobiga Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanining ba'zi joylarida shamol tezligi 17-22 m/s kuchayishi kutilmoqda. Natijada mazkur hududda chang bo'roni va g'uborlar kuzatilishi mumkin. O'zbekistonda yuz bergan blackout tugadi. Ayni paytda mamlakatimizda To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasidan tashqari barcha elektr stansiyalarining ish faoliyati tiklandi. Bu haqda Energetika vazirligi xabar berdi. Qayd etilishicha, 27 yanvar kuni soat 16:00 dan respublikamizning barcha viloyatlarida elektr energiyasi ta'minoti to'liq tiklangan. Shu bilan birga Energetika vazirligi elektr energiyasi uzilishlarini oldini olish uchun ehtiyojdan tashqari elektr jihozlarini tarmoqqa ulamaslikni so'ramoqda. O'zbekistonning qator viloyatlarida gaz zapravkalar faoliyatiga yana ruxsat berildi. Faqatgina 4 ta hududdan tashqari. Bugun 27 yanvar kuni ertalab soat 9:00 dan boshlab shaharlardagi yo'nalishlar bo'ylab, shuningdek aksariyat hududlarda avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchalari ishlay boshladi. Energetika vazirligining xabariga ko'ra, ayni damda Toshkent, Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlari bundan mustasno bo'lib, ushbu hududlarda gaz ta'minotining ish rejimini tiklash ishlari olib borilmoqda. Ertaga ertalabdan boshlab respublikamizdagi barcha gaz to'ldirish shoxobchalari ish faoliyatini tiklash rejalashtirilmoqda, deyiladi vazirlik bayonotida. Avvalroq O'zbekistonda gaz zapravkalar faoliyati vaqtinchalik to'xtatilgan edi. Shu bilan birgalikda boshqa ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lmagan yuridik iste'molchilarga ham tabiiy gaz yetkazib berish vaqtincha to'xtatilishini aytilgan edi. Bostam moshina bor bile. Kayla piyet bilan. Shahram G'iyosov bokschilik faoliyatini tugatgan Shohjahon Ergashevga murojaat qildi. O'zbekistonlik bokschi Shohjahon Ergashev faoliyatini yakunlagan haqida xabar berilgan edi. Ushbu xabarda bokschi Shahram G'iyosov o'z munosabatini bildirdi. Sen bilan tugallanmagan jangimiz bor edi, o'rtoq, lekin faoliyatingni yakunlabsan. Omad tilayman. Agar qaytish niyating bo'lib qolsa, kutaman. O'z navbatida Shohjahon Ergashev ham bunga javob qaytargan. Men ham seni uchratganimdan xursandman. Sportdagi faoliyatingni hurmat qilaman. Juda kuchli bokschisan. Albatta, men ham sen bilan jang qilishni xohlar edim. Afsuski, boksni tashladim. Lekin otam bilan gaplashishim kerak. Agar u menga ruxsat bersa, jang qilishga tayyorman. Ammo tayyorgarliging yuqori bo'lsin. Sen bilan hisobni yopib, boksni tamomlashni istar edim. Sening ham kelgusi ishlaringga omad. Eslatib o'tamiz, Shohjahon Ergashev 24 yanvar kuni boksdagi faoliyatini yakunlaganini e'lon qildi. Sportchi shu vaqtga qadar prof boksda jami 21 ta jang o'tkazgan va ularning barchasida g'alaba qozongan. 19 ta jangda esa raqiblarini nokaut evaziga taslim qilgan. Ergashev so'nggi marta 2021 yilning 11
21-dekabrda ringga ko'tarilgan edi. Shahram G'iyosovning professional boksdagi statistikasi quyidagicha: 12 ta jangda 12 ta g'alaba, 9 ta nokaut. U oxirgi jangini 2021-yilning 17-dekabr kuni Toshkentda bo'lib o'tgan bahs kechasida argentinalik Kristian Korega qarshi o'tkazgandi. Toshkentda terrorchilik tashkiloti a'zolari qo'lga olindi. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Tahvid va Jihod Katibati nomli terrorchilik tashkilotining bir guruh a'zolari ushlandi. Bu haqda Davlat xavfsizlik xizmati matbuot xizmati xabar berdi. Ular Toshkent shahri hududida jamoaviy yig'inlarni o'tkazib, kelgusida Suriya hududida faoliyat yuritayotgan terrorchilik tashkilotlarining safiga qo'shilishni rejalashtirib kelgan. Aniqlangan Tahvid va Jihod Katibati tarafdorlarining soni 30 nafarga yaqin bo'lib, ulardan iborat ekanligi, ularning ayrimlari Andijon, Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlaridan Toshkent shahriga ishlash maqsadida kelganliklari ma'lum bo'ldi. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom etmoqda. Bo'stonliqda metan zapravka yonib ketgani bo'yicha izoh berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida metan zapravkada kuchli yog'in sodir bo'lmoqda nomli video tarqatildi. Ushbu xabar mutlaqo yolg'on bo'lib, Favqulodda vaziyatlar vazirligi va Ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat yoki xabar kelib tushmagan, deya ma'lum qilgan Toshkent viloyati Ichki ishlar boshqarmasi matbuot kotibi Bobur To'laganov. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lumotiga ko'ra, suratdagi holat 2021-yil 8-iyulda Bo'stonliqdagi Obod mahallasida joylashgan gaz quyish shoxobchasida sodir bo'lgan. Pajanni keldi. Davolasi. Uchirishni boshlashdi. Bitta dona ketdi. Yomon yo'lda, yomon. Azobtashdagi benzin gaz zapravkasi. Azobtashdagi gaz zapravkasi yo'lda. O'zbekistonda 4 nafar egizak tug'ildi. Toshkent viloyati Qibray tumanida 25 yanvar kuni 4 nafar egizak tug'ildi. Bu haqda tuman hokimligi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha tumanning Birlik mahallasida yashovchi Toyirovlar oilasida 4 nafar egizak dunyoga kelgan. Qayd etilishicha ularning 2 nafar o'g'il va 2 nafar qiz. Qibray tuman hokimligi egizaklarning ota-onasi Toyirov Javohir va Toyirova Malikani bu bilan samimiy tabriklagan. Egizaklarning ota-onasi hozirda farzandlarining ahvoli qoniqarli ekanligini aytgan. Avvalroq Chirchiq shahri prenatal markazida 3 egizak farzand dunyoga kelgani va ularga Mirshavkat, Mirziyo va Miromon ismi qo'yilgani haqida xabar qilingan edi.